Assalomu alaykum, mani ismim Muhabbat, man 4 yillik meditsina xodimiman. Oyijonimlarda jigar sirrozi aniqlangan edi, to'rtinchi степень. Biz Hindistonga ketishimiz kerak edi. O'zbekistonda bizaga diagnoz qo'yishdi, 34 gemoglobin, сахар 28-30 bo'lib ketdi. Hindistonga ketish uchun imkonimiz bo'lmadi. O'shanda bizaga Global Trend firmasi nano balzamlarini tavsiya qilishuvdi. Oqqon bo'lgan bolada o'zim результат ko'rganim uchun oyimga ichirishga qaror qildik, biz ham ichirdik. Hozir, alhamdulillah, oyim yaxshilar. Oyimga ichirganimizdan beri zond olib tashlandi, o'zlari ovqat yeyaptilar, alhamdulillah. Doktorlarga olib borgan edik, результат oldikmi, ko'raylik, natijani bilaylik degan edik, olib bordik. Alhamdulillah, hozir natijalar zo'r. Hozir to'rtinchi степень dan birinchi степень ga tushibmiz. Nano balzamlarini ichdik, Perfecta Luxlarni ichdik и Power Space'ni ichdik. Infeksiyalarni o'ldirar ekan bu. Hozir jigar sirrozidan jigar восстановить bo'lgan. Oyijonim hozir, alhamdulillah, yaxshilar. Hindistonga bormadik. Hozir o'zlari yurib, o'zlari ovqat yeb ichib yuribdilar. Immunitetlarni ko'tarishiga immunolux berdik. Hozir bu 34 gemoglobin bilan больница dan chiqib ketgan bo'lsak, hozir 104 gemoglobin bilan, alhamdulillah, yaxshimiz. Biza hozir hammaga minnatdorchilik bildiramiz, tavsiya qilamiz sizlarga ham balzamlardan ichishinglarni.